unutma gey, köy unutma gey, gözlerini kormasam. Şamda kuyaş ham batma gey, gözlerini kormasam. Yüreğim sen dip sözler ve daim sen dip buzlar. Menge ne kere gözler, gözlerini kormasam. Tong otma gey, kün otma gey, gözlerini kormasam. Alo. Alo. Assalomu alaykum dedi. Va alaykum assalom. Jasur yaxshimisiz o'g'lim? Rahmat. Borib keldinglarmi? Ha, borib keldik. O'zing qayerdasan? İşte edim dedi. Ha, ishing tugagandan keyin tez uyga kel. Gaplashadigan gap bor. Xo'p dedi, xo'p. Bo'pti. Ha, dadasi. Nima bo'ldi, ma'qulmi? Bizga ma'qul. Bu yoq endi erkak kudaga bog'liq. Nima desa shu. Bir gap bo'lar. Xudoga shukr. Menga ham oilasi juda ham yoqdi. Juda ham o'zimizga mos ekan. Juda ham chiroyli, aqlli, xushli qiz ekan. Ish qilib, dadasi xo'p desin-da. Xudo xolasa xo'p deydi. Men sezib turibman. Xudo xolasa farzandlarimiz baxtli bo'lishadi. To'ydik-ku bir qasam o'tsa. Xo'p dadasi. O'zlatta putolaring tayyor. Voy, hammasi tayyor, dadajonisi, tayyor. Ha, ketdik yur, uyga kiraylik. Xudoga shukr. Labe dunyo. Sherzodaga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qizimiz negadir ismalayapti. Nima? Nega ismalaydi? Bilmadim. Hozir shunga qarayapman. Qara, e'tiborli bo'lgan. Dorilarni bergin, xo'pmi? Xo'p. Unda bugun ishga bormagan. Uyda o'tirib bolalarga qara, xo'p? Xo'p. Hozir men ham chiqib boraman. Yo'q, yo'q, kelib avvara bo'lmang, dori ichiryapman, hammasi o'tib ketadi. Ishonching komilmi? Ha, yaxshi bo'ladi. Telefon qilaman yana, xo'p. Xo'p, mayli, xo'p. Telefon qilgin, kutaman. Xo'p. Hobo. Shularni hisoblab bering. Marhamat. Qancha bo'ldi? Puli to'langan. Kim to'laydi? Bitta bola to'lab ketdi. Qanaqa bola? Bilmadim, bitta bola to'lab ketdi.
Rahmat. Yaxshi boring. Gulnora opa rahmat. Qancha bo'ldi? 35 ming bo'ldi. Rahmat sizga. Menga nima bo'lyapti o'zi? Bekor xafa qilib qo'ydim shu qizni. Nega bu qizni dilida bunchalik og'ir deyapman? Yomonligi tegmagan bo'lsa. Tushunmay qoldim. Og'ir mehnat qilib tirikchilik qilyapti. Ne münce bunu oylap kaldım. Nege oylaşım kereyi? Oylaşım yarzı mıydı? Qayerda? Hech narsa qilmadimi? Yaxshimisan? Yur, hozir kasalxonaga boramiz. Tur. Kasalxonaga boramiz. Yo'q, yo'q. Tur. Yo'q, bordim. Oyog'ing latiymadimi? Esliyni yeganmisan? Yo'q, yaxshiman. Ahvolingni qara. Tur. Kel. Ay. Ey, xudo, sen yetmay turding o'zi. Tur. Turoqqa. Sekin. Sekin yur. Yur oqa. Ey xudoim. Sen yetmay turding o'zi. Hayoling qatta edi. To'xta. O'tir, o'tir. Ke, sekin o'tir. Qattiq og'riyaptimi oyog'ing? Ay, ay, oyog'im. Ke, kasalxonaga borib qolaylik. Yo'q, yo'q, bormayman. Ay. Oyim. Nima qilyapsiz? Ishlayapman qizim. Uf. Oyi, har kuni shu kompyuterizda ishlaysiz. Nima yozasiz? Kattalarni ertagini qizim. Kattalarni ertagi bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Qachon tugatasiz? Hali bor. Bo'pti, men uxlayman. Ke. Xam. Bor, uxlay qol. Xam. Yur, kasalxonaga boramiz. Nega kasalxonaga borishni xohlamayapsan? Yo'q, bormayman. Hammasi yaxshi. Sabab? G'alatimisan, sababi bormi? Sababi jonim og'rimayapti, o'tib ketdi. Vohma qiladigan joyi yo'q. Hay toba. Isming nima o'zi? Madina. Sizikichi. Guli. Endi nima qilamiz? Bo'pti, yur, hech bo'lmasa uyinga tashab qo'y. Yo, yo, yo. Bu yerda uyim yo'qman. Nima? Tushunmadim. Qatta uyim bor.
Ben viloyatlıyım. Bir yerde işlegeni kegeman. Dugonam ikide turdum. Onu uydagilari kep kaldı. Keyin bugün uyodan çıkışga doğru kep kaldı. Hoy. Alatmasmı? Bugün katta qolasan unda. Bilmadım doğrusu. Xudona aytgani bo'ladi. Biron joyda qolarman. Voy. To'xtab turchi. Nozimaga telefon qiling. Nozima? Ha, Guli. Keldingmi uyga? Ha, uydaman. Yaxshimisan? Yaxshi, o'zing yaxshimisan? Ha, men yaxshi. Nima gap, Guli? Mehmon bor edi, olib borsam bo'ladimi? Qanaqa mehmon? Keyin tushuntiraman. Ha, mayli, xo'p, kelinglar. Bo'ldi, xo'p, hozir boramiz. Yaxshi. Xo'p. Yo'q, Guli, rahmat. Men hech qayerga bormayman. Qo'ysin-chi, qayerga borasan? Biz ham kvartirada turamiz. İkita qizmiz xolos. Ota-onangizlar uyda emasmi? Yo'q. Ota-onamiz chet elda edilar. Keyin tushuntirib beraman, xo'pmi? Ketdik. Xijolat bo'lma. Rahmat. Rahmatga loyiq ish qilmadim hali. Qani yuramiz bo'lmasam. Xijolat bo'lma. Alo. Rano, keldingizmi? Men keldim. Xo'p, ichkariga kiravering, men hozir boraman. Siz yo'qmisiz? Ichkariga kiravering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Haliga. Marhamat. Marhamat, kiring. Haliga. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Qani marhamat, o'tiring. Romantikani ham eplomadim. Yo, nimaga? Muhim harakat qildingiz-ku. Menda bir yangilik bor. Menda ham. Unda siz boshlay qoling. Siz ayta qoling. Yo'q. Siz boshlaganingiz yaxshi. Unda eshiting. Dadam, Roza. Rostan-a? Ha, rostan. Bilardim. Rano. Menga turmushga chiqishga rozimisiz? Roziman. Yoqdimi? Juda ham. O'zi ham zo'rg'a tanladim. Rahmat. Xudo xohlasa, to'yimiz bo'ladi. Men sizni baxtli qilaman. Rahmat. Mana endi ovqatlansak ham bo'ladi.
Burası qornim ochib ketdi. Nima yeysiz? Farqi yo'q. Ha, bizga qarab o'ring. Men seni o'zimdan qizg'onaman. Men seni ko'zimdan qizg'onaman. Men seni o'zimdan qizg'onaman. Men seni. Kekir. Ay. Nozima? Voy. Nozima? Ho. Keldingmi? Ha, keldik. Voy, nima qildi, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Tinchlikmi? Yaxshi. Kiring, kiring. Oyoqlarini o'rib oldik. Qoyilman lekin. Ko'rdingiz-a? Bu fint Neymar'da ham topilmaydi. Mana, hop, tak etib olib. Ardada bu keyingisi. Hammalar. Bir bo'lib opamni hayda dedilar. Uy befayz bo'lib qoldi. Opam umman kelmayaptilar. Uy dorilari boshqacha edi. Lekin bitta opam yashashga qo'ymadilar. Oy. Agar imkonim bo'lganda edi. Yosh bola bo'lmaganimda opam bilan birga ketardim. Ana endi xursand bo'lib o'tiringlar. Nima bo'ldi o'zi? Kimdir menga tushuntiradimi? Men yo'lda ketayotgandim. Xo'p. Bu yo'limdan chiqib qoldi. Turtvordim mashinada. Keyin ketayotdik, kasalxonaga boraman desam, yo'q, bormayman dedi, qo'rqdi. Kerak emas dedi. Keyin uyinga tashab qo'yaman desam, boradigan joyim yo'q dedi. Keyin shu yerga olib kelurdim. Borishga joyi ham yo'q ekan. Yaxshi qipsan, o'rtoq, yaxshi qipsan. Og'riyaptimi? Yaxshimisiz? Ozgina og'riyapti. Hali ham og'riyaptimi? Yugurish shifoxonaga bitta olib borib kelay. Yo'q, qo'ynim xotirjam bo'ladi. Yo'q, yo'q, bormayman shifoxonaga. Bormayman. Nimaga qo'rqasan? O'zi yaxshi o'tib ketadi. Biram yumshoq qiz ekansan. Mayli, Gulejimga. Ismingiz nima edi sizni? Madina. Madina, manimcha biz bilan teng bo'lsiz kerak-a? Ha, biz bilan teng. Unda yaxshi. Unda do'konda bo'lamiz. Xo'p, qarang, o'zi bu yerda kimingizdir bormi? Kimlarnidir ko'rganmisiz? Mana. Oyi. Ertaga aytib bering. Qaysi ertaga aytib bering? Haligi 3-4 og'iz haqida degan. Bilaman, o'rtog'im emas. Uch do'konani aytyapsanmi? Ha, o'shada. Xo'p, bo'pti. Ko'zingni yum. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim-qadim zamonda uch do'kona bo'lgan ekan. Ularning birinchisi yomon, ikkinchisi sodda, yumshoq, uchinchisi esa qo'rqmas, shaddod bo'lgan ekan. Birinchisi, birinchi dugonasi ikkinchi dugonasini juda ham ko'p xafa qilgan ekan. Qo'lidagi baxtini, omadini olib qo'ygan ekan. Lekin uchinchi birinchini ko'p urishgan ekan. Ular qancha urushmasin, talashmasin, baribir bir-birini yaxshi ko'rar ekan. Va ular ajralib ketdi. Dunyo. Mayli, xolay qol. Xullas. Bor gap shu. Hech kimsiz men.
tanlasam mayli mi? Mayli. Madina, bizachi? Opa singil deb bo'lamiz, xudo xohlasa. Uchtamiz. Xudoga shukr. Endi hamma kunda birgamiz. Endi yolg'izmassan, biz bormiz. Bemalol opam, singlim deb qabul qilvor. Rahmat qizlar, sizlarga. O'ylama, hammasi yaxshi bo'ladi. Biz bormiz. O'ylama, Madi. Xudoga shukr. Uf, oyi, og'riyapti. Atay qilmayapman-ku. O'zi nima o'riyapsiz? Yoqmaydi menga. Bog'cha bin yetdi. Sochini yig'ib kesin dedi. Sochini yoyib yursang, ajiniga o'xshab qolasan. Ha, aytgancha Sherzod aka. Labi. Anaqa sizdan qarz so'ragandim. Nima bo'ldi? Qarzdimi? Shundoq ham beraman dedim-ku. Nima qilasan, unaqa katta pullar? Kerak bo'lib qoldi-da. Yaxshi. Ish qilib, tinchligi bo'lsa bo'ldi, beraman. Yaxshiligi. Bitta talabam qiynalib qolganda. O'shanga ozgina yordam bermoqchi edim. Oyligimdan beraman. Bo'ptimi? O'zi shuncha yetmadim. Oldin bilgan. Rostdan qiynalganmi yo'qmi? Muhtoj odamga bersang arziydi. Xavotirmang. U qizni ko'rsam, har doim negadir boshqacha bo'laman. O'qishga kirgan, lekin kontraktdan pulini to'lolmayapti. Shunga yordam berish kerak. Yaxshi. Unda men seni plastik kartangga tashlab qo'yaman, xo'p? Rahmat. Ketdikmi? Men bog'chaga tashlab o'tib ketaman. Yo, istashingizmi? Yo'q, tashlab o'tib ketgan, men hali uydaman. 1-2 soatdan keyin chiqaman. Dadangni ko'rdingmi? Ha? Yaxshilab eslab qol. Biz o'zimiz ketar ekanmiz. Ketdik, yura qol. Mayli. Dadajon, xayr. Xayr qizim. Yaxshi yetib olinglar. Xo'p. Noze. Ertalabdan nima pishiryapsan? Yoningda uxlayapman-ku. Unda kim? Bilmadi. Yurchi. Voy, o'g'on deylami? Bo'linglar, yuzinglarni yuvib chiqinglar. Nonushta qilamiz. Nimalar pishirding, Madi? Bulinchik pishirdim. Qoyil senga. Hozir kelamiz. Ozgina turib turaychi. Sal qadrimga yetishar. Mana Buxoram kelib, daraxtlar gulladi. Men ham sekin-sekin o'zimni ko'niktirib borishim kerak. Mayli. Bolam ozgina meni qadrimga yetsin. Allohimga shukr qilaychi. Mayli, bu kunlar ham o'tar ketar.
musofirchilik deb bekorga aytishmas ekan. Balki musofirchilik azoblari shudur. Ey hayot, nega meni bunchalar qiynaysan? Ey yomg'ir, sen ham dardlarimni bilgandek yog'ishingni qara. Zora shu yomg'irlar dardlarimni yuvib ketsa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Besh yog'ish tomonga. Xo'p, necha pul berasiz? Orada bitta joyga 10 daqiqaga kirib chiqaman, xo'p? Kutib qolmaymanmi? Yo'q, yo'q, qolib ketmayman. Mayli, necha pul berasiz? Oldin borib qo'yavering, gaplashamiz. Mayli, chiqing. Alo, Jamshid. Men hamma hujjatlarni tayyorlab qo'ydim. Sen aytganingda $7,000 o'tadi. Lekin hammasi biz o'ylagandek bo'lish kerak. Bu $7,000 kichkina pul emas. Meni yaxshi tushunding degan umiddaman. Hop, javobingni kutaman. Nima bo'ldi? Ishingiz hal bo'ldimi? Yo'q, hal bo'lmadi. Nimaga keldingiz o'zi bu yerga? Ijaraga uy qidirib yurdim. Uyni egasi ham odam olib qo'yibdi. Uning ustiga 2 kundan beri kiyimlarim mehmonxonada qoldi. Mehmonxona ham ancha qimmat bo'lsa. Ha, shunaqa. Endi nima qilmoqchisiz? Bilmadim. Hozircha boshim qotib qoldi. Uy topilmasa nima bo'ladi? Hozircha shu mehmonxona, lekin musofirchilikni bilasiz-ku. Hozir siz bu yomg'irda qayerga bormoqchisiz? Havona qarang, sovuq-ku. Hayronman. Bugun mehmonxonadan chiqib ketishim kerak. Shunaqa. Bo'lmasa biz turgan kvartiraga boring. Ha, yo'q. Kechirasiz, men Uron ota-onasining oldida yasha olmayman. Odamni xijolat qilmang. Yo'q, men u yerda bir o'zim turmayman, qizlar bilan turamiz. Xohlasangiz yuring, tanishtiraman. Qizlar yaxshi. O'zimizga o'xshagan yosh qizlar. Ko'ngli och hammasini. Qayerga borasiz kech bo'lganda? Yomg'ir yog'yapti, havoni ham qarang. Noqulay bo'ladi menga. Noqulay bo'lmaydi. Mehmonxonada turasizmi? Qimmat deyapsiz. Yuring. Yuring, siz bitta ko'ring, men aytganimni qiling, sizga yoqadi. Ja, mehmonxonadagi komfort bo'lmasa ham yashasa bo'ladi. Qanaqa bo'larkin? Yaxshi bo'ladi. Juda ham yaxshi bo'ladi. Yuring, unda mehmonxonadan narsalarimni olaman. Bo'ldi, mehmonxona qaysi tomonda? Qaysi mehmonxona? Shu meni olgan joyingiz bor-ku. Ha? O'sha yerdagi orqasidagi mehmonxona. Bo'ldi, o'sha yerga boramiz bo'lmasa. Ketdik bo'lmasa. Durdona? Ha. Sen meni dugonamsan. Hmm? Meni yaxshi bilasan, to'g'rimi? To'g'ri. Ranoyam meni yaqin dugonam. Hmm? Kecha gapirgan gapimdan keyin o'zgarib qoldi. Men unga ichim achiganidan gapiryapman. Bir narsani bilmasam gapirmayman-ku. Ha. Bir kuni o'qishdan chiqqan payti kechqurun mashinasiga o'tirgizib olib ketdi. Yo'g'i. Yana bir marta restoranda o'tirganligini ham ko'rib qoldim. Yo'g'i. Men o'zimdan o'zim gapirmayman-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Ranoga yaxshi gap ham yoqmaydi.
Yomon bunisi. Mayli da o'zi biladi. Qo'yaver. Ali mumkinmi? Eshitaman. Bezovta qildim shekilli, ishingiz ko'pmi? Ha, ko'p nima edi? Uzr. Bezovta qildim. Ishim tugaganda ruxsat so'rab ketmoqchi edim. Yaxshi. Ketavering. Nima qilay shunga? Xo'p. Rahmat. Dunyo? Tushunmadim. Tushunmadim. Kim bu? Kimdir bolasini tashlab ketibdi. Nima bo'lgan, Sherzod aka? Kimning bolasi bu? Mahalladan surishtirib ko'ring. Yo'q. Voy, muzlab qopsan-ku. Ahmoq ishi bu. Qana, menga qarachi. Tashqarida hech kim yo'q ekanmi, dadasi? Hech kim yo'q ekan. Hatto o'qing-chi. Bola muzlab qopti. Voy, bechora. Muzlab qolganini qarang. Nima yozishibdi? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, yig'lama. Assalom. Bo'ldi, bolajon, bo'ldi. Ke, kela qo. Ha? Nimadir bordir? Gapirsiz-chi? Hech nima. Xatni bering menga. Xatni bering. Sen o'liga kerak bo'lmasang, menga keraksan. Xush kelibsan, o'g'lim. Seni menga Xudo berdi. Yur. Men seni o'zimdan qizg'onaman. Men seni ko'zimdan qizg'onaman. Men seni o'zimdan qizg'onaman, men seni ko'zimdan qizg'onaman, beg'uborgina, beqarorgina, hammadan ham ko'p senga ishonaman, hammadan ham ko'p senga ishonaman, bilarmisan ay, sezarmisan ay, meni hammadan ko'p sevarmisan ay, bilarmisan ay, sezarmisan ay, meni hammadan ko'p sevarmisan ay. Thank you.
Ey Xudo. Menga qarang, bu nima? Ah. Dunyo, o'zingni bos. Nima bu dedim? Ah. Yana menga qancha azob his qoldi. Ah. Qanaqa odamsiz o'zi? Anavi, anavi bo'lsa bir hayvon. Sovuqda bolani tashab ketgan. Siz kimsiz? Men sizni tanimayman. Sizni ham yer ko'tarib yurtdi-da, ah. Dunyo. Men senga hammasini tushuntiraman. Men bilmasdim bola borligini. Ah, bolani bilmasmidingiz? Lekin Zarinani bilardingiz-a? Menga qarang. Yasmina ham sizni bolangiz bo'lmagan. O'sha bolani ko'z yoshini deb bitta so'zini deb meni tashab ketgan joyingiz bor. Esizdami? Lekin o'zingizni bolangizchi. Sevgimizdan kechuvdingiz-ku. Endi bolangizdan kechyapsizmi? Bu bechoraning nima aybi bor? Ko'chada tashab ketadigan darajada. Kim o'zi u? Odammi? Bechora bolani sovuqda qanday qilib tashlab ketdi? Sizlarni Xudo yaratgan-ku. Kimlardir tirnoqqa zor. Kimlar esa bolani xor qilib tashlab ketibdi. Dunyo, men senga hammasini tushuntirib beraman. Tushuntirmay ish nimani? Qalbimni parchaladingiz. Men sizga nima yomonlik qilgandim? Bolani qaytarib beramiz. Yo'q, hech qachon. Nimalar deyapsiz? Men bunaqa hayvonga bolani berib qo'ymayman. Ko'chaga tashlab ketgan ona onalik qilarmidi? Siz bunga bitta qarang, bitta qarang. Qaramayman. Qarang deyapman. Bolani nima aybi bor? Oldimdan ol bolani, dunyo. Siz ham o'shani bittasiz. Tushundim. Faqat qaytarish sharti bilan. Qaytarasan, qaytarasan. O'zi avtobus yurishga loyiq qiz edi. Senga bu ham kam o'zi. Lekin shuncha oy, shuncha vaqt o'tgandan keyin nega farzandim borligini aytmagan? O'zi rostdan ham bu bola mani farzandimmikan? Ama kim xotini? Nima? Sitora. Sitora dedim. To'xta. Ketting mendan olis. Qoldim mana yolg'iz. Mayli ayiblamani. Faqat o'zing xolis. Kuygan faqat men o'zim. Eshitgin so'nggi so'zim. Alam qilarda menga. Oshufta ikki ko'zim. Sevgin nurad etkening qilar alam alam alam. Yurakka og'riq berar bitmay yaram yaram yaram. Qorong'uz qoshlar yoyli qalam qalam qalam. Bevafo, bevafo. Yona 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 ishqingda yonib kuydi. Dona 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 faqat bir seni sevdim. Yona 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 ishqingda yonib kuydim. Dona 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 faqat bir seni sen oyingda intervyu olarding. Oying esa orzularini gapirib berardi. Uyimdagilar meni o'qiyapti. Jurnalist bo'lish kerak. Atrofingda qilding sarson. Bo'lganmidi sevgim marzon. Adashsin ko'ngil biri. Chiroyli ko'zlaring yolg'on. Tundan to'kunga qadar. Xayolda bir ro'y yotar. Og'ir botsa ham gaplar. Sen mo'sha sevgi
senin kılar alam alam alam. Yürek yavrum birer bitmey yaram yaram yaram. Kuşlar yaylı kalam kalam kalam. Bevafa, bevafa. Yana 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 işkinde yanıp güldü. Dana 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 fakat bir seni sevdi. Yana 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 işkinde yanıp güldü. Yok. Tündiz mi? Kızılmaz mı? Yok. Bunda o zeyni hayatı iyi mi lan? Yana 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 aşkında yanıp güldüm. Dana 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 fakat bir seni sevdim.